Assalomu alaykum hammaga. Bugungi обзор imizda Harley Davidson mototsikllari bo'ladi. Yengillik kelgan bizga. Bittasi 24 voltli, bittasi 12 voltli. Narxlarni описание da yozib qo'yamiz. Hozir xarakteristikalarni birin-ketin tushuntirib ketamiz. Ikki kishi bemalol uchsa bo'ladi. Bir kishi 8-9 yoshgacha bemalol uchsa bo'ladi. O'zi ikkita 3 yoshli, ikkita 4 yoshli bola ham bemalol sig'adi bu yerga. Faqat syomalagan joylari ham bor. Zavod qilishi mana bu yog'idan bo'ladi, o'chirib yoqish. 12 voltlikda ham shunaqa, 24 voltligida ham shunaqa mana. Yonganda mana shunaqa dovush ham chiqaradi. Tablolari ishlaydi. Mana zaryadka indikatori, signali, farasini o'chirib yoqsa bo'ladi bu yerdan. Bu yerdan yurganda mana shunaqa dovush yoqib qo'ysa bo'ladi, keyin o'chirib qo'ysa ham bo'ladi. Fleshka o'qiydi, o'zini Bluetoothi bor. O'zini ichida muzikalari ham bor. Tablosi yonib turadi mana shunaqa yonganda. Yo oldi farasi ham yonib turadi. Buni o'chirib qo'ysa ham bo'ladi. Oldi farasini, mana shu yon faralarni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Ballonlar резиновый bo'ladi. Orqada ikkita motor tortadi. Bunisi ham xuddi shunaqa. Металлический temirdan ishlangan bo'ladi ramalari. Сиденья si кожаный bo'ladi. Yumshoq. Bunda ham 12 voltlikda ham gazi qo'lida. Tormoz oyog'ida bo'ladi. Mana shu yo'llari ham yonib turadi. Bu yog'i ham, bu yog'i ham mana shunaqa motorni отсек i ham mana shunaqa yonib turadi. Kolonkasi bu yerda bo'ladi. Zaryadka bu yerdan qo'yiladi. Uzoqdan ko'rinishi. O'zi assortimentlarimiz ham ko'p. Yangicha ranglar ham kelgan bizaga. 802 Brabus mana ikki kishiligi ham o'zi bor, bu o'zi bir kishiligi. Shunaqa yashil rangi ham bor, эксклюзивный. Geliklarimiz bor. 1 million 100 dan boshlanadi. Qimmatlashib ketadi mana. Ko'rsanglar bo'ladi. DKni originallari bizada. 66 88larimiz bor. Pikap Mercedeslarimiz. Mototsikl assortimentimiz ham 15 xildan oshiq. Original chopperli. Bemalol skrinshot qilib pastdagi nomerga Telegram, WhatsApp, Imo bor. Shu tashlasanglar narxini aytamiz. O'zi gruppamizda ham narxlari bor. Gruppamiz ссылка sini ham описание ga yozib qo'yamiz. Bemalol obuna bo'lib kuzatib tursanglar, скидка lar berganmiz ko'p mashinalarga. 913 24 voltlilari ham kelgan bizaga. Mana Siam modellarimiz. 100 xildan shu assortimentimiz bor. Hozir yana to'ldiryapmiz assortimentga. Li 6, Li 7 lar bor mana. Fura bor. Hozircha hech kimda yo'q, faqat bizada. Porsche 300 originali bor, ikki kishilik. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi, chiroyli qilib chiqarib beramiz.